China navli gelos ko'chatlarimiz. Mana kurtaklarini yaqinroq olib kelinglar. Mana bu hosil navdada mana bu. Mana bu o'zini barg navdasi mana. Kurtagi. Bu hosil kurtak. Mana shunday holati, mana shunday holati mana ko'chatlarni. Bu mana bu gala olma. Mana buni holati. Diviji gala bu. Mana bu Pink Lady Rose Glow. Mana hozir bugungi число 8 yanvar bo'ladigan bo'lsa, mana bargi hosil tanasida turibdi. Bu ko'chatlarning holati ham mana. Olinglar. Ko'chatlarning holati ham a'lo darajada. Mana. Bundan kerak bo'lsa bizga aloqaga chiqaverasizlar. Gelos, Jeremy, Gala olmalarni ham har xil turidan bor. Geloslarni ham mana bu tomonda geloslarni ham. Gelos yana qancha kerak bo'lsa gelos ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Har xil turlardan Skina, Lapins, Svetariana, Giant Red shu navlardan bor.